Assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Black MC Humoyun kanali. Do'stlar, bugun biz sizlar bilan birgalikda Raft 101 Survival o'yinining ikkinchi qismini olamiz. Do'stlar, aynan mana shu joyda to'xtab qolgandik. Aynan ikkinchi kun. Bugun yo'q, uchinchi kun ekan. Mana shu joyda biz bugun rivojlanamiz. Oldingi videoni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib olishni maslahat beraman va albatta, voy, qoch. Kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Kanal rivoji uchun juda ham katta hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Ovqatlar hammasini anavi solib qo'y, uka. Videoga kommentariya yozib, meni qo'llab-quvvatlaysizga umiddaman va sandiqni ochsam, bu yerda temir bor. Ay, katta qoch. Lech. А, стоп. Ikkada, короче. Xullas, do'stlar, biz bunga narsa yasaymiz. Voy, xullas. Temir ko'pligida yasab olmasak, temir yo'qligida yasab olmaymiz. Mana, do'stlar, bu oy, haydamay tur. Haydama. Nimaga? Sumkaga tashlama hamma ovqatni. Mana yerga katta idish qo'yib qo'yganman, bekor qo'yganman. Tasha, bilasan. Do'stlar, bilasizlar, boshqa kema dabdala bo'ldi lekin. Nima bo'lyapti? Mana. Ozgina haydab qo'yay. Xullas, anavi bor-ku, katta anavi yasaganman-ku. Mana shunga sol. Kema orolni ichiga chiqib qoldi. Bo'ldi. Joyiga qaytaryapman. Ana shuni ichiga tashlaver. Tashlab olish kerak ekan. Do'stlar, Kraken kelsa biz uxlaymiz. Hozir 1 minut, do'stlar. Do'stlar, mana video. Do'stlar, mana oqshom ham o'tib oldi, 4-kun chiqarib oldim ba'zir men. Bu meni aybim edi, mana. Shuncha meva bor. Uka, yesam bo'ladimi? Qornim och qolib qoldi. Hammasini yeysan. Ha? Men ko'tarmasini qo'yapman. Akula o'ldiramiz. Hech qanaqa akula o'ldiramiz. Nima o'tyapsan men? Ha? Go'shtlarni ham pishirib solib qo'yamiz, do'stlar. Chunki pishirsib Ketmang, oyoqqa boraman. yeyamiz. Ketmang, Aha. oyoqqa emas, juda ko'p boqadi. Ha, ketdim, to'xtab tur. Oyoqqa juda ko'p. To'xtab tur, uka. O'ldirdingmi? Yo'q, bu tovuq hujum O'ldirdingmi? Keyin go'shtini pishirib solib qo'y. Qorning och qolib ketgan deymiz. Qorin och bo'lgandan deymiz, yeymiz, do'stlar. Juda juda och. Do'stlar, men yoqda o'marib ham olyapmiz. Bizda katta tovuq nima edi? Bo'lishamiz. Sandiqlar o'marib ketyapman. Voy, yordam, yordam. Kamonchi, arimchi. Ma, ma, ma. Bolalar, yordam, yordam. Bo'ldi. Tech qolamiz keyin. Bo'ldimi? Bitta qoldi, o'zimning ketdi. Birinchi, do'stlar, birinchi sandiq. Uka, o'zing to'xtab tur. Yo'lni ochdim. Old Road. Ha, qarmoq chiqdi. Menda langlar chiqdi. Do'stlar, keyingisi silver, ya'ni kumush sandiq. Sizga nima chiqdi? Baxtga senga podarka bor. Yo, o'zi Menga kerak emas, tasha. nima chiqqan bilasizmi? Ha, ko'rib turibman. Sizga, bu sizga, bu sizga. Voy, do'stlar, uzr. Buni menga Ma. bering. Buni menga bering. Kiy, kiy, Qani kiying? kiy. Ana. Bo'ldi. Mana sizga bu avtomat. Do'stlar, o'qichasiz. Ketdi, yana bitta silvermi bu? Yo'q, Oddiy bu. Oddiymi? yo'q. Yarmi silver, yarmi Menga zo'r narsa tushdi. nima? Senga beraman. Mana shuni menga berma, senga narsa beraman. Okay. A, bo'ldi, ko'rdim, nima chiqadi. Beraymi, shart emasmi yoki? Man senga do'stim. Ye. Ketdik. Pastga. Do'stlar, ertalab bo'lsa videoni. Do'stlar, oqshomni ham o'tkazib oldik. Ko'rganingizdek 5-kun. Oqshom menimcha umuman qiziq emas. Chunki biz faqatgina Krakendan qochib yuribmiz. Faqatgina Krakendan qochib yuribmiz. Uka, bu yoqqa. Ma, Sani qochdim. Bir, ikki. Ma. Bir, so'q, sizga. Bir, so'q. Ma bo'ldi, ma. Tasha. Men дробаш larni sizga beraman, buni avtomat siz menga bering. Ma, tashladim mana. Snayperni bir bor edi. Yo'q. Snayper menga bo'lsin. Fire is. Qani tasha? Tasha. Дробаш larni? Yo'q. Birammi? Ana uni. Lach. Mana sandiqda. Ana. Kiyinib ket. Bo'ldi. Ikkinchi roundga o'tamiz. Boshqa narsa kerak emas. Nechta narsang bor? Inventarda menga 5 ta. Senichi? Bir so'qdan bitta. Yo'q, inventarda. Beshta. Bo'ldi, 5 ga 5. Do'stlar, 5 ga 5 narsalarimiz bor. Endi ko'proq. To'xtang, ikkinchi roundga Yuqori uchinchi daraja. Nimaga? Nol bo'lib qoldi. Ikkinchi nol bo'lgandan keyin ikkinchi darajaga o'tadim degan desam yo'q. Yo'q, просто ikkinchi daraja tez o'chadi. Do'stlar, mana buni tashlayapmiz. Daraxt cho'qisida Gudex bor. Temirlar bor. To'xtab turing. Do'stlar, hozir men daraxt chopaman. Ukam majburlayapti. Yaramas ekansan. Ovi yo'q, ovi yo'q. Ovqat juda kam. Ovqatlar hammasini mana yoqqa tashlab keyin yeymiz. Hop, o'zingiz tashlang. Mana yog'och o'tkazib olmoqchi. O'ta uchinchi darajaga. Ey. Men hammasini tashladim. Bo'ldi. To'xta. Uka. To'xta, to'xta, men qilaman, qoch. Mushumni pishiray. Bo'ldi, pishdi mushum. Yevorayim. Bo'ldi, yedim. Go'shtni blueberrylarni olib keldingmi? Tovuq go'shti bor menda. Mana langarni o'zingiz tashlang. Tovuq go'shti pishirib yeng. Ey, kallavaram, yevoribman. Yo'q, hamma. Narsang bormi yeyishga? Aha. Blueberrylarni. Temir yog'och muammosi. Qani yog'och ko'p. Temir yog'och ko'p bo'ladi. Ketdik shunga. Hey do'stlar, yana oqshom bo'lyapti biz. O'zim boyni o'zim mana shu go'shtni o'zim qilganman. Ne? Do'stlar, narsa blueberrylar ham pishar ekan. Pisharkan? To'xta, qoch. Ye hammasini. Qoning to'ygancha. Yo'q, qornim och. Qornim och. Endi yeyish kerak. Men yeyman. Haydaymi? To'xta, biz mana ucharasida men xotinimga bormoqchiman. Xotin. Ko'rsatayotgan joyga boring. Voy, Do'stlar, yana oqshom va videoni o'chirib turamiz.